Rahmat. Akif Mebel jamoasi sizga. Agarda o'z oshxonangizga ushbu mexanizmlardan foydalanmasangiz, sizga albatta noqulaylik keltiradi. Aytgancha, videoni oxirigacha ko'ring va like tugmasini bosishni unutmang. Hadi ketdik. Ko'rishlar mumkin, hurmatli do'stlar. Pianino moyka qo'yib berganmiz. Sizlar bilan qisqacha ardoq qilamiz. Ko'rishlar mumkin, hurmatli do'stlar. Ushbu premium pianino moykasini o'zimiz noldan uстановка qilib berganmiz. Onajonlarimiz va opa-singillarimiz uchun yana ham komfort bo'lgan moykamizga e'tibor beringlar, hurmatli do'stlar. Har xil funksiyalarda ko'rishlar mumkin, hurmatli do'stlar. Yuqori qavatiga Turецкий sushkalarni o'rnatib berganmiz. Ko'rib turganingizdek 3D formatdagi eng zamonaviy va bayfu mexanizmlardan foydalangan. Sizlar bilan birgalikda ushbu tortmalarimizni sifatlarini tekshirib ko'ramiz. Har doim albatta qo'shib plasmas qo'ygich patnislarimiz bor. $150 kilogacha ko'taradi do'stlar. Gazlarni, vichkalarni hammasini o'zimiz ustiga berganmiz. Marhamat qilishlar do'stlar. Har doim gazni yonida mana shunaqa kargo bo'lsa, juda ham qulay. Ayollarimiz, opa-singillarimiz uchun yog', tuz, ziravor shunga o'xshagan narsalar qo'yiladi. Yuqori qavatga to'xtalib o'tamiz do'stlar. Sensorli Goodyear firmasiga tegishli vichkalarimiz. Aytgancha, ushbu rezetkamiz nima deysiz do'stlar? Nima u deb savol berishingiz mumkin. Albatta, ushbu ko'rib turganingizdek, misol uchun keldingiz, o'zingiz uchun komfort, ya'ni blender nimadir qo'yasiz. Albatta blenderlarda mana shunaqa zaryadchik bo'ladi, xuddi iPhone zaryadchikiga o'xshaydi. Keldingiz, marhamat. Va yana oshxonada nimadir tayyorlayotgan paytingiz sizga telefonga albatta zaryadchik kerak bo'ladi. Ushbu zaryadchikingiz qolib ketgan bo'lgan taqdirda ham ko'p ishlar bor, hurmatli do'stlar. Ko'rishlar mumkin, hurmatli do'stlar. Katyolni chiroyli qilib obmanka qilib berganmiz, polkalarni ham qo'yib berganmiz. Hammasi yonib o'chadigan datchik. Ko'rishlar mumkin, hurmatli do'stlar. Aytgancha, ushbu jaluzi pardalarni mebelimizga mos tushish uchun imенно shu rangdan foydalanamiz. Ko'rishlar mumkin, hurmatli do'stlar, moykamiz pastki qavatiga musulin chelaklarni qo'yib berganmiz. Yana ham qulaylik bo'ladi. Bitta yopilishiga ahamiyat bering. Ushbu mebelning narxi sizlarga qiziq bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Biz sizlar bilan albatta bog'lanamiz.